Yurtimiz tabiati, osmonopar tog'lar bag'ridagi rang-barang o'simlik, turli tuman hayvonot dunyosi, saxovatli tuprog'i, zilol shifobaxsh buloqlari bilan jozibali va betakror. Bunda Toshkent viloyati ajralib turadi. Ayniqsa, u yerning ziroatchiligi o'ziga xos tarzda shakllangan bo'lib, hudud aholisi tomorqasining har bir qarichidan unumli foydalanib, sifatli hosil yetishtirmoqda. İqlim o'zgarishlari tomorqachilik borasida ham tinmay izlanishlar qilishni taqozo etmoqda. Shu bois joylarda turli o'quv seminarlar tashkil qilinib, dehqonlarga yangi tushunchalar berilmoqda. Hozirgi lavhamiz O'rta Chirchiq tumanidan tayyorlangan. O'rta Chirchiq tumani Aranshi mahallasi Konstitutsiya ko'chasida yashovchi Umar Kamolov xonadonida tomorqa yerlaridan samarali foydalanish, tomorqada qulupnaychilikni rivojlantirishdagi yangi usullar, issiqxonalarda sabzavotlar yetishtirish yo'llarini o'rganish bo'yicha amaliy seminar bo'lib o'tdi. Kishkendiklarning qanchalik mehnatkash o'zini yerini yaxshi ko'rishini biz bilamiz. Mana shu yigit ham necha yil Koreyaga borib yashab keldi. O'rganib keldi, Koreyadan ustozlarini olib keldi, o'sha odamlar kelib o'rgatdi. Mana hozir bir nechta odamni ish bilan band qilib, yaqinda men eshitdim, 500 ming so'mgacha bir kilosini, to'g'rimi? 500 ming so'mgacha bir kilosini sotibdi. ...2009-yildan beri qulupnaychilik bilan shug'ullanib kelamiz. Mana bugun seminar bo'lib o'tdi. O'zimiz biladigan hamma ish yo'nalishlarini o'rgatdik, tajriba almashdik. Qiziqadiganlar bo'lsa, kesimni qo'ldan kelguncha yordam beramiz, o'rgatamiz. Ko'chat kerak bo'lsa, ko'chat beramiz. Seminar O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mas'ullari, tuman hokimi o'rinbosari, soha vakillari, mahalla raislari va tuman hokimining mahalladagi yordamchilari ishtirokida bo'lib o'tdi. Hozir mana mashinadan chiqqan atxod moyga katolga satirib, o'shani isteyapmiz hozir.